Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum Bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda o'zimizni yangi ustaxonadan bo'ladi. Ya'ni bizda asosan bog'chalar va domlar uchun, ya'ni detskiy plashatkalar uchun o'yingohlar ishlab chiqariladi va albatta sportga qiziqadigan ukalarimizga, akalarimizga, o'sha yosh katta onaxon, otaxonlarga ham hamda qamga belga, oyoqqa trenajyorlarni ishlab chiqaramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir hammasini bir boshdan obzorni qilib beramiz. Dastavkalar butun O'zbekiston bo'yicha albatta kelishilgan narxlarda yetkazib beramiz. Ya'ni kelishilgan deganda nima bo'ladi? Arzon shofyorlar topib beramiz, yo'l kirasi sizlardan bo'ladi va biz chiqarib yuboramiz. Xo'sh, birinchi o'rinda endi hozir borlarni obzorni qilib beramiz. Undan tashqari sizga qanaqangi o'yingoh kerak bo'ladigan bo'lsa, zakaz beraverasizlar. Bunimiz o'sha turnik, brus va albatta mana bu yerga qoringa preska ishlagani, undan tashqari mana bu yerga mushok ilsa bo'ladigan turnik brusimiz hisoblanadi. Bunimiz o'sha konteynerda ruchkasidan qilingan, baquvvat, qalinligi o'sha 3 mm atrofida chiqadi. Xo'sh, rivojdan ko'rsatadigan bo'lsak, bu yerda mana ko'rib turibsizlar, turnigi. Mana bu yerda mushok iladigan stoykasi bor. Bunga albatta yengil pufak mushokdan ilib beramiz. Mana bu yerda esa brus. Mana brus. Xo'sh, bu yerda esa mana bu qoringa, ya'ni preska ishlagani yana bitta funksiyasi bor. Narxga keladigan bo'lsak, narxi 1,5 million so'm. Kelishadigan joyi bor. Hozir o'tib beramiz. 1,5 million so'mdan. Xo'sh, bularimiz esa asosan yosh kattalarga olishyapti, ya'ni oyoqqa, belga ishlov bergani. Xo'sh, bunimiz mana bu 3 ta funksiyal deyiladi. Mana bu yerda mana belga nima qilinyapti, ya'ni fizaretka qilinyapti. Mana bunisida esa oyoq harakatlanyapti mana. Qalin materialdan qilingan. Ko'tarsa o'sha 200 kilogacha bemalol ko'taraveradi. Ya'ni bitta mashtrinajo'da 3 kishi bir vaqtda o'zida shug'ullansa ham bo'laveradi. Narxga keladigan bo'lsak, narxi 3 million so'mdan. Bunimiz esa o'sha sportga qiziqadigan ukalarimiz, akalarimiz uchun qoringa press ishlagan kerak bo'ladi. Endi hamma bunda har xil shug'ullanadi. Narxi 1 million 300 ming so'm. Mana bularga keladigan bo'lsak, ham qo'l, ham oyoq harakatlanadi. Lija deyiladi bunimiz. Bunimizning narxi 1,5 million so'm. Endi xuddi shuni velosipedli varianti bor. Bunda ham o'sha ham qo'l, ham oyoq harakatlanadi. Narxi 1 million 600 ming so'm. Mana. Xo'sh, mana bunisi esa begovoy дорожка, mexanический, ya'ni скорость o'zlaring boshqarasizlar. To'xtasalar to'xtaydi, yugursalar yuguradi. Bu ham o'sha necha kilogacha ko'taradiganlarga bemalol 200 kiloli odamni ham ko'taraveradi. Narxi 4,5 million so'm. Xo'sh, bunimiz esa turnik, brus, anjimaniya va plus meshogi ham bor. Shu komplekti 2 million 300 ming so'mdan. Agarda sizga turnik, brusni o'zi kerak bo'ladigan bo'lsa, 1 million 700 ming so'm. Mana buni o'sha bo'yga qarab turib, yoshga qarab turib, xohlagan balandlikka qo'yib ishlatsalar bo'laveradi mana. Bu hali yosh tanlamaydi. Narxi 2 million 300 ming so'm. Bunisi esa bu tomonda tosh ko'taradigan stoli bor. Shtanga qo'yadigan stavkasi bor. Bunimiz ham 1 million 300 ming so'mdan. Agar o'sha aytib o'tganimizda turnik brusni o'zi kerak bo'lsa 1 million 700 ming so'm. 2 million 300 ming so'm. Turnik brusni o'zi kerak bo'ladigan bo'lsa 1 million 700 ming so'mdan. Xo'sh, bularimiz o'sha asosan bog'chalarga va domlarda oldiga qo'yilgan tarozi deyiladi. Pachimnikli variantda 750 ming so'mdan. Kachelarimiz 1 kishilik 100 kilogacha bemalol ko'taraveradi. Balandligi 170, narxi 750 ming so'm. Agarda shuni ikkitalik kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha kattaroq turbadan yasab beramiz. Narxi 1 million 500 ming so'm, 3 taliklar esa 1 million 800 ming so'mdan. Xo'sh, divanlarga keladigan bo'lsak, asosan bog'chalarga tayyorlab beramiz. 2 etaj, 3 etaj tayyorlab beraveramiz. Stavkalar, nima deydi? Stoykalari yaxshi, baquvvat, o'chmaydi, parashok kraska. Razmeri 1.30 ga, bunaqasi 64. Shunaqangi ikkitalik bo'ladigan bo'lsa 750 ming so'm, 3 talik qilib beradigan bo'lsak 1 million 100 ming so'mdan. Mana bu narsa kachalka, bu ham o'sha ya'ni bolajonlar uchun o'tirib olib tebranishadi, otga o'xshab tebranishadi. Mana, bitta oyoq qo'yadigan ham bor. Bularimizni narxi 1 million 600 ming so'mdan. Mana, ko'ryapsizlar? Juda ham baquvvat qilib ishlangan, 1 million 600 ming so'mdan. Bular esa o'sha asosan to'y marosimlarga arendaga beriladigan taxta fanerlari, oyoqlari taklanadigan stolimiz mana. Mana shu skameykasi bor, yo'q o'sha 8 sm bo'lyapti. Xon taxtasini ham taxlaganda 8 sm bo'ladi mana. O'sha ishlari ham bor. Yaqlasizlar tog'in, shuni yoqib turib bitta totsalang, mana tayyor
skameyka bo'ladi. Xolasalar skameykani o'zini alohida ham sotaveramiz. Narxi 300 ming so'm. 300 chiqib 900 ming so'mda mana shu komplegi. Mana shu komplegi 900 ming so'm. Bunimizga keladigan bo'lsak, bu transformer stol stul, skameyka, 3 kishi o'tiradi, uzunligi 170. Xohlasangiz mana bunday ochadigan bo'lsalar, 3 kishidan 6 kishi o'tiraveradi, narxi 1 million 600 ming so'm. Bundan tashqari bizda belanchaklar bor, katta razmerda, 120 ga 50 sm, ya'ni 5-6 yoshgacha yotaveradi. Baquvvatligiga keladigan bo'lsa 100 kilogacha ko'taraveradi, narxi 450 ming so'm. Mana bular esa 90 ga 40, bular o'sha bozorga tayyorlanadi asosan. Narxi 300 ming so'mdan. Manzil Farg'ona viloyati, Bog'dod tumani, Sho'rqishloq qishlog'idan bo'lyapti. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ha, mana bu kran esdan chiqib qolibdi. Nima deydi? Buni asosan xonadonlarga olib berishyapti, ya'ni kran, ekskavator. Shuni xohlagan tomoningizga aylanasiz. Shuni ochib turib, qumni olsangiz ham bemalol to'ksangiz bo'laveradi, xohlagan tomoningizga bunday aylanib. Narxi xo'sh, 1 million so'm. 1 million so'm. Mana bunisi esa, bunisi ham aytib ketaylik. Bu o'sha bog'chalarga ovqatlanadigan transformer stol. Usti taxta fanera bo'ladi, yomg'irga chidamli bo'ladi. Taxlanganda mana 8 sm bo'ladi. Oyog'ini shunday qilib turib, shunday qilamiz. Mana. Mana tayyor. Stoli tayyor. Endi esa mana bu skameykasi. Hop. Hop. Ko'ryapsizlar? Skameykasi ham alohida sotilaveradi. Bunimizni komplektga keladigan bo'lsak, 800 ming so'm berilyapti. Ya'ni ikkita skameyka, bitta o'rtada xon taxtasi. Uzunligi 1,5. Eni esa xon taxtaniki 60 bo'ladi. Bularniki xo'sh, 25 sm bo'ladi. Narxi 800 ming so'm. Kimga kerak bo'lsa, albatta pastda nomerlari bo'ladi. Bitta like bosib tanishimizlarga jo'natib qo'yamiz.